Terib ol, Qamchiq dovonini eng cho'qqi joyi. Mana pastda boshlanar. Shubada, u uzoqda qorlar ham erib ketib o'tdi. Qorlar. Bitta sharibjon. Ye, mana omeni. Mana shu eski yo'l. Terib oldi, eng tepa joyi. Bu pas tunelda chiqaverishi mana manzarani ko'rasizlarmi, havoni tozaligini qaranglar, mazza. Kelib dam olib ketinglar qadrdonlarim, hamqishloqlarim.